الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun sahobalar zikrida Mistah ibn Asosani tilga olaman. Uning nomi Auf bo'lib, laqabi esa Mistah edi. Onasi Hazrat Mistah Salmon bint Safar edi. U Hazrat Abu Bakr Siddiqning xolasi Ritaning qizi bo'lgan. Hazrat Mistah ibn Asosa Hazrat Ubayda ibn Haris va uning ikki birodari Hazrat Tufayl ibn Haris va Hazrat Husayn ibn Haris bilan birga Makka tomon hijrat qilgan. Hijratdan oldin biz Noje vodiysida to'planamiz deb qaror qilingan. Biroq Hazrat Mistah ibn Asosa yo'lga chiqish asnosida e'lon chaqqani bois orqada qolib ketgan edi. Keyingi kuni bular oldinroq ketib qolgach, Hazrat Mistahni e'lon chaqqanidan xabar topganlaridan keyin qaytib kelib, uni o'zlari bilan birga Madinaga olib kelishdi. Madinada barcha kishilar Hazrat Abdurrahman ibn Salma uyida istiqomat qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam Hazrat Mistah ibn Asosa va Zayd ibn Muzin o'rtasida birodarchilikni o'rnatdilar. Hazrat Mistah Badr g'azoti bilan barcha g'azotlarda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga sherik bo'lgan. Hijratdan 8 oydan so'ng Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam Hazrat Ubayda ibn Haris qo'mondonligida 60 yoki 80 nafar otliqni yo'lga chiqardilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam Hazrat Ubayda ibn Haris uchun oq rangli bayroqni ildilar. U bayroqni Hazrat Mistah ibn Asosa ko'targan. Bu sariyaga jo'natishdan maqsad Qurayshning tijorat karvonini yo'lda to'xtatib qolish edi. Quraysh karvonining amiri Abu Sufyan bo'lgan. Ba'zilarga ko'ra Ikrima ibn Abu Jahl va ba'zilarga ko'ra Miqraz ibn Hafs edi. Bu karvon tijorat ashyolarini olib ketayotgan 200 kishidan iborat edi. Sahobalarning bu guruhi Robiq nomli vodiyda ushbu karvonga yetib oldi. Bu joy Vudon deb ham ataladi. Bu karvon faqat tijorat karvoni bo'lmay, jang qurol aslahalari bilan qurollangan edi. Bu karvondan tushgan foyda ham musulmonlarga qarshi jangda ishlatilishi turgan gap edi. Zero voqea hodisalardan ularning butunlay tayyor bo'lganlari ma'lum bo'ladi. Qisqasi, bu guruh yetib olganida ikkala guruh o'rtasida o'q otishdan tashqari hech bir to'qnashuv bo'lmadi. Urush uchun muntazam saflar ham tizilmadi. Bu voqea oldin ham bir sahoba zikrida bayon etilgan. Musulmonlar tomonidan birinchi o'q uzgan kishi Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas edi. Islom tomonidan otilgan bu birinchi o'q edi.
ushbu paytda Hazrat Miqdod ibn Aswad va Hazrat Aymiya ibn G'azvon, Sirat ibn Hisham va tarix tabri bo'yicha esa Utba ibn G'azvon mushriklar tomonidan chiqib musulmonlarga qo'shilib olishdi. Zero ular ikkalasi islomni qabul qilgan edilar va ular musulmonlarga qo'shilmoqchi edilar. Hazrat Ubayda ibn Haris qo'mondonligidagi bu ikkinchi sariya edi. O'q otishuvdan so'ng ikkala guruh orqaga tisrilib ketdi. Buni oldin ham bir xutbada aytib berganman. Musulmonlarning haybati mushriklarga shu qadar o'tdiki, ular musulmonlarning bir katta lashkari bor, u ularga yordam bera oladi deb o'ylab qo'rqib qaytib ketdilar. Musulmonlar ham ularni ortidan quvmadilar. Zero musulmonlarning maqsadi jang qilish bo'lmay, ularni to'xtatib qo'yish edi. Yana ularga shu narsani ham bildirish kerak ediki, agar ular musulmonlarga qarshi tayyorgarlik qilmoqchi bo'lsalar, musulmonlar ham tayyordirlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Xaybar chog'ida Hazrat Mistah va Ibn Ilyosga 50 vasaq g'alla ato etdilar. U davrda bu narsalar o'ljadan berilar edi. Hazrat Mistah radhiyallohu ta'ala anhu 26-hijriy yili vafot topgan. Tabqatul Kubrada esa shunday yozilgan. U 56 yoshda 34-hijriy yili Hazrat Usmon xalifalik vaqtlarida vafot etgan. Yana shunday deb ham rivoyat qilinadi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu Hazrat Ali xalifaligi davrigacha barhayot bo'lgan va Hazrat Ali bilan birga Saffin jangida ishtirok etib 37-hijriy yili vafot etgan. Hazrat Mistah Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu unga nafaqa berib turadigan kishi edi. Biroq Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anhaga bo'hton qilinganda Hazrat Mistah ham ularga qo'shilib ketgan. U payt Hazrat Abu Bakr Siddiq kelgusida unga homiylik qilmaslikka qasam ichdi. Shunda quyidagicha oyat nozil bo'ldi. Vala ya'tali ulul fadli minkum va sa'ati an yutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum vallohu g'afurur rahim. Va oralaringizdagi fazilat sohiblari va mo'l ko'lchilik egalari o'z qarindoshlariga, miskinlarga va Alloh yo'lida hijrat qilguvchilarga hech narsa bermaslikka qasam ichmasinlar. Bas ular afv etishlari va kechirishlari lozim. Nima Alloh sizlarni mag'firat qilishini istamaysizlarmi? Va Alloh o'ta kechirguvchi va qayta-qayta rahim qilguvchidir. Qisqasi, bu oyat nozil bo'lgandan so'ng Hazrat Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu unga nafaqasini bera boshladilar. Alloh taolo Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anhani oqlab oyatlar nozil qilganida bo'hton qilganlarga jazo ham berildi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anhaga bo'hton qilgan qaysi sahobalarga darra urdirgan bo'lsalar, ular ichida Hazrat Mistah ham bor edi. Bu nihoyatda muhim voqeadir va musulmonlar uchun bunda savob ham bor. Shuning uchun bu voqea batafsil yoritilgan. Alloh taolo bu haqda Qur'oni Karimda oyatlar ham nozil etgan. Hazrat Masih Maud alayhissalom ifk voqeasini bayon qilib shunday deydilar. Alloh taolo o'zining xulq atvorida shu narsani qo'yganki, u azob bashoratini tavba, istig'for, duo va sadaqa bilan ortiga qaytaradi. Xuddi shunday insonga ana shu axloqlarni o'rgatgan.
Hazrat Masih Maud alayhissalom bu voqeani zikr etib, oddiy va'da hamda azob va'dasi farqini ko'rsatganlar. U zot alayhissalom yana deydilar: Qur'oni Karim va hadisdan isbotlanganidek, Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhaga nisbatan munofiqlar yomonlik niyati bilan bo'xton uydirgan edilar. Bu voqeaga ba'zi sodda sahobalar ham aralashib qolishgan edi. Bu sahobalarning maqsadi fitna fasod ko'tarish emas edi. Ular faqat o'zlarining soddaligi tufayli aralashib qolgan edilar. Ular orasida bir shunday sahoba bor ediki, u Hazrat Abu Bakr Siddiq uyida ikki mahal ovqatlanar edi. Hazrat Abu Bakr Siddiq uning xatosi tufayli qasam ichib, jazo sifatida men uning bu nojo'ya xatti harakati bois jazo sifatida hech ham yegulik bermayman deb ahd qilib olgan edilar. Shunda quyidagicha oyat nozil bo'lgan edi: Val yafu val yasfahu ala tuhibbuna an yaghfirallohu lakum vallohu g'afurur rahim. Shunda Hazrat Abu Bakr o'z ahdlarini buzib ovqatlantira boshladilar. Shunga asoslanib islomiy axloqda bunday narsa borki, agar jazo sifatida biror va'da qilingan bo'lsa, uni buzish husni axloqdandir. Masalan, agar biror kishi o'z xizmatchisiga nisbatan men albatta unga 50 darra uraman deb qasam ichgan bo'lsa, ammo xizmatchining tavbasi hamda yalinib yolvorishi bois uni kechirib qo'yishi islom sunnatidir, toki u Alloh taolo axloqlarini o'zida mujassamlashtirsin. Va'dani chetga surish va tark etish joiz emas. Unga nisbatan albatta so'roqqa tutiladi. Ammo jazolash va'dasi chetga surilganda so'roqqa tutilmaydi. Va'da ahd bo'lib, u barcha ijobiy va salbiy tomonlarni ko'zda tutib turib qilinadi. Unga vafo qilish shart bo'ladi. Uni buzishda inson so'roqqa tutiladi yoki biroz jarima ham to'laydi. Sahih Buxoridagi rivoyatda Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha ifk voqeasi tafsilotlarini bayon etganlar. Bu voqea nihoyatda muhim. Shuning uchun men aytib beryapman. Onamiz Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha deydilar: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qachonki safarga borishni xohlasalar, ayollari o'rtasida qur'a tashlar edilar. Qur'a qaysi xotinlariga chiqsa, uni o'zlari bilan birga safarga olib borardilar. Chunonchi bir g'azotga ketayotib ham qur'a tashladilar. Shunda qur'a menga chiqdi. Men janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga safar qildim. Bu vaqtda hijob oyati nozil bo'lgan bo'lib, men tuyaga ortilgan qajavada yurar edim. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'azotdan qaytayotib Madinaga 2 manzil yo'l qolganda karvon dam olsin deb izn berdilar. Izn berilgandan so'ng men qajavadan tushib lashkardan uzoqlashdim-da hojat uchun o'tirdim. Keyin karvon yoniga kelgach, ko'ksimni ushlasam, zaffari munchog'im yo'q edi. Uzilib tushib qolibdi. Izimga qaytib borib, munchog'imni qidira boshladim. Uni topgunimcha ko'p vaqt ushlanib qoldim. Bu orada karvon jo'naydigan bo'lib qolib, mening qajavimni tuyaga yuklaydiganlar kelib uni yuklab jo'natibdilar. Ichida meni bor deb o'ylashibdi. O'sha vaqtlarda xotinlar yengil bo'lar edi, semirmas edi, badanlarini go'sht qoplamas edi, chunki oz ovqat yer edi. Shu boisdan qajavani ko'targan kishilar ichida odam bormi, yo'qmi sezmay tuyaga yuklab yuborganlar. Buning ustiga men u vaqtda jussasi kichik yosh qizcha edim.
tuyani haydab jo'nab ketishavergan. Keyin men munchog'imni topib, qajavim turgan joyiga borsam, lashkar allaqachon jilgan. Birorta chaqiruvchi ham, unga javob beruvchi ham qolmabdi. Men turgan yerimda kutsam, ular meni yo'qligimni bilib, izlab qaytib kelishar degan umidda edim. O'sha yerda o'tirib uxlab qolibman. Safvan ibn Muattal as-Sulaymi lashkar ortidan kuzatib boruvchi etib tayinlangan edi. Bir vaqt kelib qarasa, yerda bir odam uxlab yotibdi. U meni tanib, chunki u meni hijobga kirmasdan avval ko'rgan edi. Oldimga kelib, "Inna lillahi va inna ilayhi rojiun" o'qiganda uyg'onib ketdim. Darhol ro'molim bilan yuzimni to'sdim. Safvan tezda tuyasini menga yaqin cho'ktirdi. Men uning qo'liga oyog'imni qo'yib, tuyaga minib oldim. O'zi esa tuyani yetaklab ketdi. Kun qizigan paytda lashkar orasiga kirib bordik. Ular endagina manzilga yetib olishgan ekan. Shu voqeadan keyin halok bo'ladiganlar halok bo'ldi. Ya'ni bu voqeadan so'ng odamlar ayblar qo'ya boshlagan va onamiz Hazrat Oysha radhiyallohu taolo anhaga nojo'ya gaplarni mansub qila boshlaganlar. Mening haqimda ba'zi kishilar tuhmat qilib yuzi qaro bo'ldi. Eng katta tuhmatchi Abdullah ibn Ubay ibn Salul edi. Hazrat Oysha yana davom etib deydi: Men Madinaga kelib, bir oy kasal bo'lib yotib qoldim. Odamlar bo'htonchilarning gapiga ishonib, shov-shuv tarqatishar. Men esa bundan mutlaqo bexabar edim. Ilgari kasal bo'lsam, Janob Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam ko'nglimga qarab mehribonlik qilardilar. Endi esa o'sha lutfu marhamatni ko'rmay, o'zimdagi kasallik ustiga shubha ichimni kemirar edi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam har gal huzurimga kirganlarida salom berib, "Qalaysan?" deydilar-da. Keyin yana qaytib chiqib ketardilar. Mendan nima yomonlik o'tdi ekan deb gumonga botaman. Biroz tuzalganimdan keyin Ummu Mistah bilan bir kuni hojatxonaga chiqdim. Biz hojat uchun tun payt chiqar edik. Bu voqea hojatxonalarni uylarimizga yaqin qurishdan oldin yuz bergan. U payt odamlar hojat uchun tashqariga chiqardilar. Ayollar esa tun payt qorong'u bo'lganda chiqardilar. Biz qishloqlik arablarga o'xshab hojat uchun o'rmonga borar edik. Men Ummu Mistah bilan birga hojatxonadan uyimiz tomon qaytayotgan edim. Ummu Mistah toyilib ketdi va "Naumid bo'lgur, Mistah" deb o'z o'g'lini qarg'adi. Men unga "Nega bunday yomon so'z bilan qarg'aysan? Badrda ishtirok etgan mujohidni ham shunday qarg'aysanmi?" dedim. Shunda Ummu Mistah: "Ey Sada, eshitmadingmi? Seni haqingda nima gap aytganini?" dedi. Men "Qanday gap aytdi?" dedim. Ummu Mistah bo'htonchilarning men haqimda aytganlarini gapirib berdi. Shundan so'ng kasalimga kasal qo'shildi. Uyimga qaytib kelganimdan keyin Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurimga kirdilarda. Menga salom berganlaridan so'ng odatdagidek "Qalaysan?" deb ahvolimni so'radilar. Men u zot sallallohu alayhi va sallamga ota-onamning oldiga borib kelishimga ijozat berasizmi dedim. Men o'zim haqimdagi gaplarni ulardan surishtirib bilmoqchi edim. Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam menga izn berdilar. Onamga borib, "Ey onajon, odamlar nimalar deyishmoqda?" dedim. Onam menga: "Ey qizalog'im, parvo qilma. Xudo haqqi, eri yaxshi ko'rgan
va kundoshlari bor go'zal ayol haqida ko'pincha odamlar har xil gaplarni chiqarishadi dedilar. Men subhanalloh, shunday gapni gapirishadimi deb kechasi bilan yig'lab chiqdim. Tong otguncha yoshim ham to'xtamadi. Ko'zimga uyqu ham kelmadi. Yig'lagan holda tong ottirdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlariga vahiy kelmay qolganda Hazrat Ali va Usama ibn Zaydni huzurlariga chaqirib, ular bilan oilalaridan ajrashish to'g'risida maslahat qildilar. Shunda Usama ibn Zayd Oyshadan bunday yomonlik chiqmasligini, uning pok ekanligini aytib, "Ya Rasululloh, oilangizdan ajrashmangiz biz uni faqat yaxshi deb bilamiz" dedi. Ammo Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhu, "Ya Rasululloh, Alloh taolo sizni xotindan qisgan emas. Undan boshqa xotinlar ham ko'p-ku. Jariyasini chaqirib so'rangiz, sizga bor haqiqatni aytadi" dedilar. Janob Rasululloh Oyshaning xizmatkori Barirani chaqirib, "Ay Barira, sen shubhaga soladigan biror narsani sezdingmi?" deb so'radilar. Barira, "Sizni payg'ambar qilib yuborgan zotning nomi bilan qasam yod qilamanki, uni biror gunoh ish qilganini ko'rmadim. Buning ustiga u hali juda yosh qizaloq-ku. Axir xamir qorsa ham charchab uxlab qolib, xamirini qo'y yeb ketadi-yu" dedi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu gapni eshitib, o'rinlaridan turdilarda minbarga chiqib Abdullah ibn Ubaydan uzr talab qildilar va "Ey musulmonlar, oilamga tuhmat qilib menga ozor yetkazgan kishini kim uzr aytkazadi? Alloh taolo haqqi, men oilamni yaxshi deb bilaman. Yana bir odamga tuhmat qiladilarki, u odamni ham yaxshi deb bilaman. U kishi oilam huzuriga qachon kirsa, men bilan birga kirar edi" dedilar. Shunda Banu Abdul Ashalning birodari Sa'd ibn Muoz o'rnidan turib, "Ya Rasululloh, men uni sizga uzr aytkazaman. Agar o'sha odam Oz qabilasidan bo'lsa, bo'ynini uzaman. Mabodo u Xazraj qabilasiga mansub birodarlarimizdan bo'lsa, siz nima deb buyursangiz, shuni ado etamiz" dedi. Xazraj qabilasining boshlig'i Sa'd ibn Ubada irg'ib turdi. U ilgari solih kishi bo'lgan bo'lib, oriyati tutib ketib, Sa'd ibn Muozga "Yolg'on aytyapsan. Alloh taolo haqqi, uni o'ldira olmaysan. O'ldirish qo'lingdan kelmaydi. Agar u o'z qavmingdan bo'lganida edi, o'limini xohlamagan bo'larding" deb baqirdi. Shunda Sa'd ibn Muozning amakivachasi Usayd ibn Huzayr o'rnidan turib, Sa'd ibn Ubadaga "O'zing yolg'onchisan. Alloh taolo haqqi, uni o'ldiramiz. Sen g'irt munofiqsan. Munofiqlarning yonini olmoqdasan" dedi. Natijada ikki qabila Aws va Xazraj qizishib ketib, bir-birini o'ldirishga qasd qilib qoldi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esalar hanuz minbar ustida turardilar. Nihoyat u zot sallallohu alayhi va sallam ikki qabila o'rtasidagi alangaga suv quyib tinchlantirdilar. Hattoki ular sukut saqlab olishdi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham sukut saqlab oldilar. Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha davom etib deydilar: "Men shu kuni kechgacha yig'ladim. Ko'zimga uyqu kelmadi. Hatto yig'i jigaramni ezib yuborgandek bo'ldi. Men yig'lar edim. Ota-onam esa yonimda o'tirar edilar. Shu payt bir ansoriya ayol kelib ruxsat so'rab ichkariga kirdi. U ham menga qo'shilib yig'lay boshladi. Biz shu holatda edik. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kirib keldilar. Salom bergach o'tirdilar. U zot sallallohu alayhi va sallam menga tuhmat qilingandan buyon yonimga o'tirmay qo'ygan edilar. Ahvolimni uzoqdan yoki jariyadan so'rab ketib qolardilar. Bir oy bo'lmoqdaki, u kishiga mening haqimda biror vahiy kelmadi.
janob rasululloh sallallohu alayhi vasallam yonimga o'tirayotib kalama shahodatni aytdilar. Keyin menga ey Oysha, sening haqingda menga bunday va bunday xabar yetdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu voqea to'g'risida Hazrat Oysha bilan birinchi marta gapirdilar. Agar sen pok bo'lsang, Alloh taolo seni tez kunda bu tuhmatdan xalos qiladi. Basharti biror gunoh qilgan bo'lsang, Allohga istig'for ayt, tavba qil. Chunki banda o'z gunohini e'tirof qilib tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini albatta qabul qiladi dedilar. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu gaplarni aytib bo'lganlaridan keyin birdan ko'z yoshim qurib, bir qatra ham yosh chiqmay qo'ydi. Shunda men otamga, mening nomimdan Janob Rasulullohga siz javob qiling dedim. Otam Janob Rasulullohga men nima deyman dedilar. Onamga bo'lmasa siz javob bering dedim. Onam ham Janob Rasulullohga nima ham derdim dedilar. Shundan so'ng o'zim, men yoshman, hali Qur'ondan ko'p sura yod olganim yo'q. Lekin men Alloh taolo haqqi aniq bildimki, sizlar eshitgan mazkur tuhmat dilingizga qattiq o'rnashib olibdi. Unga ishonch ham hosil qilibsizlar. Agar men bunday ishni qilganim yo'q desam, sizlar barabar ishonmaysizlar. Zero bu haqda ko'p ovoza bo'lgan. Ammo Alloh taolo mening pokligimni bilib turibdi. Vaholanki sizlar o'zim qilmagan gunohni e'tirof qilsam, ishonasizlar. Shunday ekan, Alloh taolo haqqi, men sizlar bilan o'zim o'rtamdagi voqeani Yusuf bilan uning otasi o'rtasidagi voqeaga taqqoslayman-da. Sabr go'zaldir. Alloh o'zingiz ta'riflaganingizdek madadkordir degan oyat-i karimadan bo'lak o'zimga yupanch topolmayman dedim-da. Teskari o'girilib to'shagamga yotib oldim. Bu so'zlarni Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalom birodarlariga aytgan edilar. Yana dedim, Alloh taolo mening pokligimni yaxshi biladi. U albatta meni bu tuhmatdan xalos qiladi der edim. Ammo men Alloh taolaning men haqimda oyat nozil qilishini bilmas edim. Chunki men bunga arzimayman. Yaxshisi Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tush ko'rsalar, tushlarida mening pokligim ayon qilinsa der edim. Buni qarangki, Janob Rasululloh joylaridan, jilmaslaridan turib, oila a'zolarimdan birortasi ham tashqariga chiqib ulgurmay turib, Alloh taolo u zot sallallohu alayhi vasallamga vahiy nozil qilib qoldi. Vahiyning yukidan Janob Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallamning badanlari bezgak tutgandek titrab, vujudlaridan marjon ter oqdi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vahiy qabul qilib olganlaridan so'ng menga kulib qaradilar va eng dastlab aytgan so'zlari shu bo'ldiki: "Ey Oysha, Alloh taolaga shukrona keltir. U sening pokligingni xabar qildi" dedilar. Shunda onam menga turib Rasulullohga qulluq qil dedilar. Men esa yo'q, Alloh taolo haqqi, men bu kishiga turib qulluq qilmayman, balki Alloh taolaning o'ziga hamd aytaman. Bo'hton tuquvchilar sizlardan bir guruhdir deb bu vahiyni Alloh taolo yuborgan edi dedim. Alloh taolo mening pokligim haqidagi ana shu oyatlarni nozil qilgach, otam Alloh haqqi Oyshaga tuhmat qilgani uchun bundan buyon Mistahga bir chaqa ham bermayman dedilar. Shunda Alloh taolo ushbu oyatni nozil qildi. Oralaringizdagi fazlu saxovat egalari o'z qarindoshlariga, miskinu muhojirlarga
mablag' bilan yordam qilmaslikka ont ishmasanlar, ularning gunohlarini af qilsinlar, do'stlashsinlar. Allohning sizlarni mag'firat qilmog'ini istamaysizlarmi? Allah gunohlarni kechirguvchi, mehribon zotdir. Bu oyatni eshitib, otam Abu Bakr Alloh taolo haqqi, albatta men Allohning meni mag'firat qilishini istayman dedilar. So'ng Mistahga ilgaridek yana yordam bera boshladilarda, Alloh haqqi, men bu yordamimni umrim bo'yicha to'xtatmayman dedilar. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam mening haqimda Zaynab bint Jahashdan Oysha haqida nima bilasan yoki ko'rgansan deb so'rabdilar. U, ey Allohning rasuli, men qulog'im bilan ko'zimni doim ehtiyot qilaman. Oyshani esa faqat yaxshi deb bilaman debdi. Zaynab doimo meni Janob Rasulullohning boshqa xotinlaridan himoya qilib yurar edi. Buning uchun Alloh taolo uni taqvodor qilib, yomon ishlardan saqladi. Uning singlisi Hamna bint Jahash esa bo'htonchalar yonini olayotib halok bo'ldi. Ya'ni bo'htonchalar bilan birga halok bo'ldi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib o'z asari Sirat Xotaman Nabiyinda ushbu voqeani qayd etganlar. Men bu voqeani yuqorida Buxoriyda Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhaning rivoyati bo'yicha qanday zikr etilgan bo'lsa, uni aytib berdim. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib qaysi narsalarni oshiqcha qayd etgan bo'lsalar, men uni zikr qilaman. U zot shunday qayd etadi. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha deydilar, u kishi inna lillahi va inna ilayhi raji'un o'qiganida men uyg'onib ketdim. Men uni ko'riboq o'z yuzimni to'sib oldim. Zero u payt hijob to'g'risida hukmlar tushib bo'lgan edi. Shuning uchun men ro'molim bilan yuzimni yopib oldim. Alloh taolo haqqi bir og'iz ham so'zlashmadik. Uning inna lillahi va inna ilayhi raji'un, ya'ni hammamiz Allohning bandasimiz va uning huzuriga qaytib boramiz degan so'zidan boshqa so'zini eshitmadim. So'ngra u kishi tuyani menga yaqinlashtirib cho'kkalatdi. Tuyaning ikki tizzasiga o'z oyog'ini qo'yib oldi, toki u birdaniga turib ketmasin. Chunonchi men tuyaga minib oldim. Buxoriydagi rivoyat bo'yicha men uning qo'liga oyoq qo'yib tuyaga mindim degan so'zlar bor edi. Bu yerda esa u tuya tizzalariga oyog'ini qo'yib oldi, toki tuya birdaniga turib ketmasin degan so'zlar bor. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha deydilar, bu vahiy men uchun nihoyatda katta ahamiyatga ega edi. Zero men uni umid qilmas edim. Qisqasi, bu bir muhim voqea edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam oila a'zolariga katta bo'hton qo'yilgan. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhaning maqom martabalari o'zgacha edi. Bu maqom martabaning bir sababi shu ham ediki, Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam menga eng ko'p vahiy Oyshaning xonasida nozil bo'ladi deb marhamat qilgan edilar. Yana An-Nur surasida bo'hton to'qiganlar haqida, mo'minlarning munosabati qanaqa bo'lishi to'g'risida batafsil aytib berilgan. U haqda 11 ta oyat mavjud. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha qaysi oyatga ishora qilgan bo'lsalar, uning tafsilotlarini bayon qilib berganman. Men aytib bergan voqeadan tashqari bu hadisga tegishli yana qanaqa oshiqcha narsalarni u zot aytib bergan bo'lsalar, uni ham aytib beraman. Birinchi u oyatni o'qib beraman. U oyat quyidagichadir.
इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ्के उस्वतुम मिनकुम ला तहसबूहु शर्रन लकुम बल हुवा खैरुल लकुम लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसबा मिनल इस्मे वल्लज़ी तवल्ला किब्रहु मिनहुम लहू अज़ाबुन अज़ीम। यानी अलबत्ता yolg'on to'g'ib chiqargan kimsalar oralaringizdan bir guruhdir. Bu narsani o'zlaringiz uchun yomon deb o'ylamanglar. Aksincha, u sizlar uchun yaxshiroqdir. Ulardan har biriga o'zi sodir etgan gunoh miqdorida mukofot beriladi. Ular orasidagi katta qism egasi uchun esa juda katta azob muqarrardir. Bundan tashqari bu voqeaga tegishli yana oyatlar ham bor. Nima bo'lganda ham Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu bu voqea tafsilotlarini bayon etib deydilar. Madinaga yetib borganda Abdullah ibn Ubay ibn Sulul va uning hamtovoqlari Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha ataylab orqada qolgan edi va uning Safvon bilan qandaydir aloqasi bor edi deb ovoz tarqatdilar. Safvon Hazrat Oyshani tuyaga mindirib olib kelgan edi. Bu shov-shuv shu qadar kuchaydiki, ba'zi sahobalar ham nodonligi bois ularga aralashib qolishdi. Ular jumlasidan Hasan ibn Sobit, Mistah ibn Asosa va bir ayol sahoba Hamna bint Jahash edi. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qayn singlisi edi. Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha bu voqeadan qattiq qayg'urgan edilar. Yoshi kichkina edi. Shunday o'rmonda yolg'iz qolib ketgani sabab qattiq aziyat chekkanlar. Madinaga yetib borgach, bu musibat bois betob bo'lib qolganlar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu u zot betobligining yana bir sababi ana shu ham deb ataganlar. Bir tomonda u zot radhiyallohu ta'ala anha to'g'risida munofiqlar orasida mish-mish qozoni qaynab turgan edi. Oxir oqibat bu gaplar payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga ham yetib bordi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anhaning betobligini ko'rib, munofiqlar shunday gaplar gapirayapti deb so'rasha olmayotgan edilar. Ikkinchi tomondan bu mishmishlar avjiga chiqayotgan edi. Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha deydilar: Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uyiga tashrif buyurganlarida u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam muborak yuzlarida qayg'u belgilari ko'rinar edi va u zot men bilan gaplashmasdilar. Yuzlarida qattiq tashvish ko'rinar edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam boshqalardan mening ahvolimni so'rab ketib qolardilar. Men bir kuni u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamdan ruxsat so'rab o'z ota-onalarim uyiga ketib qoldim. So'ngra boyagi hojatga chiqish voqeasi ro'y berdi. Ya'ni u zot radhiyallohu ta'ala anha qarindoshlari bilan birga hojat uchun tashqariga chiqadilar. Umme Mistah o'z o'g'li Mistahning nomini tilga olib, noumid bo'lgur Mistah deb qarg'adi. Shunda Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha nega bunday deysiz dedilar. Umme Mistah, siz bilmaysizmi u qanaqa gaplar gapirmoqda dedi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu davom etib deydilar: Bu ayol Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anhaga sizga qanaqa tuhmatlar qo'yilmoqda deb xabar berish uchun fursat topayotgani ma'lum bo'ladi. Zero Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha bilmas edilar. Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha buni eshitib qattiq tushkunlikka tushdilar. Oldin zikr etilganidek Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha men qattiq zaiflik sezayotgan edim. Qiynalib uyga yetib bordim.
ammo oxir oqibat betobligim kuchayib ketdi deb marhamat qilganlar. U zot radhiyallohu taala anhu davom etib deydilar, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Umar, Hazrat Ali va Usama ibn Zaydni chaqirib, nima qilishim kerak deb maslahat oldilar. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu va Hazrat Usama ibn Zayd radhiyallohu taala anhu ikkalasi bu munofiqlar tomonidan tarqatilgan ovozadir. Bunda hech qanday haqiqat yo'q dedilar. Hazrat Ali radhiyallohu taala anhu tabiatida shoshqaloqlik bor edi. U zot dedilar, voqeada haqiqat bormi yo'qmi, bundan qat'iy nazar bo'hton qo'yilgan ayolni olib qolishning hojati yo'q. Biroq bu bilan birgalikda u zot yana dedilar, uning cho'risini chaqirib so'rab olinglar, qandaydir bir narsa bo'lsa u aytib beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhaning cho'risi Barirani chaqirib, sen uning qandaydir kamchiligini bilasanmi deb so'radilar. U dedi, Oysha radhiyallohu taala anhadagi bitta kamchilikni bilaman. U ham bo'lsa, u yoshi kichikligi bois uxlab qoladi va chuqur uyquga botib ketadi deb haligi voqeani aytib berdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tashqariga tashrif buyurib, sahobalarni to'plab dedilar, menga aziyat yetkazgan kishidan meni qutqaradigan biror kishi bormi? U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam buni aytishlaridan murod u kishiga aziyat yetkazgan Abdullah ibn Ubay ibn Sulul edi. Aus qabilasining boshlig'i Hazrat Sa'd ibn Muoz, "Ya Rasululloh, agar u kishi bizlardan bo'lsa, biz uni o'ldirishga tayyormiz. Agar u Xazraj qabilasidan bo'lsa, unda ham uni o'ldirishga biz tayyormiz" dedi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu deydilar, shayton doimo fitna solib turish fursatini izlab turadi. Bu fursatni ham qo'ldan boy bermadi. Xazraj qabilasi bu gaplardan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qanchalik aziyat yetkazganini inobatga olmadi. Sa'dning gapini eshitib Xazraj qabilasi g'azablandi. Chunonchi ulardan Sa'd ibn Ubada o'rnidan turib Sa'd ibn Muozga dedi, siz bizning kishimizni o'ldira olmaysiz. Bunday qilishga kuchingiz ham yetmaydi. Bu bahslashuv mobaynida boshqa sahobalar ham turib, biz uni o'ldirib qo'yamiz, qaraymiz, bizning qo'limizdan uni kim qutqaradi dedilar. Endi bu musobaqa quruq so'zlashuv bilan cheklanmay, Aus va Xazraj qabilalari o'zaro qinlaridan qilichlarini chiqara boshlashdi. Jang boshlanay deb qolgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ularning alangasini o'chirdilar. Aus qabilasi kim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga shunday aziyat yetkazgan bo'lsa, biz uni o'ldirib qo'yamiz derdi. Xazraj qabilasi esa, sizlar bu gapni samimiylik bilan aytmay, u kishi bizdan bo'lgani uchun aytmoqdasizlar dedi. Nima bo'lganda ham bu narsa turgan gapki, ikkala guruh payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni sevar edi. Biroq shayton ular orasida nifoq soldi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu davom etib deydilar, u paytdagi ahvol qanchalik dard alamli bo'lishini har bir kishi osongina tushuna oladi. Bir tomondan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga aziyat yetkazilayotgan edi. Ikkinchi tomondan musulmonlar orasida qilichlar yalang'ochlana boshlanayotgan edi. Demak, ba'zida shayton solih kishilar orasida ham shunday ahvolni yaratib qo'yadi. Shundan so'ng Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha bayon qilgan voqeani aytib berdilar. Ya'ni Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhadan so'ralganda shunday dedilar, agar men bunga iqror bo'lsam, unda men yolg'onchi bo'laman. Agar men o'zimni oqlasam, sizlar ishonmaysizlar. Shunda men Hazrat Yusufning otasi Hazrat Yaqub alayhissalom aytgan
फसब्रुन जमीलुन वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफून sözlerini aytaman. Yani sabır kılış men üçün yaxşı raqdir ve bu narsa üçün Allah Taaladan yardım sorala olunadi. Yana Hazrat Ayşe radhiyallahu taala anha dediler, men u yerden turib o'z yotağımga keldim. So'ngra men o'qib bergan oyat nozil bo'ldi. Yani bo'hton to'qigan kishilar sizlardan bir guruhdir. Biroq sizlar bu bo'htonni o'zlaringiz uchun yomonlik sababchisi deb bilmanglar, balki yaxshilik sababchisi deb bilinglar. Zero bu bo'hton sabab yolg'on ayb qo'yadiganlarga jazolash ahkomlari tushdi va sizlarga hikmat bilan to'la ta'lim ato etildi va albatta har bir kishi o'z gunohlariga yarasha jazo oladi. Va kim bu gunohning katta qismiga ega bo'lsa, u ulkan jazo oladi. Bu vahiydan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning muborak yuzlari ravshanlashdi. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anha deydilar, onam menga sen payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qulluq qilgin dedilar. Men Alloh taolaga qulluq qilaman dedim. Qisqasi yuqorida zikr etilganidek Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu ham bir xutbalarida shunday deb aytganlar. Hazrat Oysha radhiyallohu taala anhaga bo'hton qo'yish sababli 3 kishiga darra urilgan. Shular jumlasidan bittasi Hazrat Hasson ibn Sobit edi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyuk shoiri edi. Ikkinchisi Mistah edi. U Hazrat Abu Bakrning xolavachasi bo'lib, shu qadar kambag'al ediki, Hazrat Abu Bakrning uyida turar edi. U yerda ovqatlanar edi. U zot radhiyallohu taala anhu u uchun kiyimlarni ham tayyorlab berardilar. Yana biri ayol kishi edi. Bular uchalasi jazolanganlar. Sunan Abu Davudda ham bu jazo zikri uchraydi. Ba'zilarga ko'ra bu jazo qaror topgan, ba'zilarga ko'ra esa bu jazo berilmagan. Jazo berilgan bo'lsa yoki berilmagan bo'lsa, Alloh taolo barabar bu sahobalarni kechirib yubordi. Ularga dunyodagi jazo berildi. Men aytib o'tganimdek, bular keyingi g'azotlarda ham ishtirok etganlar. Bu sahobalar Badr g'azotida qatnashgan sahobalar edi. Hazrat Mistahning maqom martabasi o'zgacha edi. Alloh taolo ularning oqibatini xayrli qildi. Alloh taolo ularning maqom martabasini qoyim qildi. Alloh taolo ularning darajalarini yuksaltirib turaversin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر